Ben uzun anakana bulamam. Ben o da siz korum yapsız bu da dahşet bu attı. Sol cevaplı. Bizde ki şunçali bu attı ki dibat ki çakramız diş attı. Dibat kılış ilacı var mı diş attı. Yani okul merkezde yığılışamız diye diş attı. Yani siz ki okşam yığılamıza diye. İdibat kılamıza. O şey debatta şu narsani asoslaymiz. Ya'ni hozir ixtilof bor. Ya'ni kimdir shu 3 oyda yoki hozirga aytganingizdek 6 oyda IELTS'dan 6 ololmaydi degan ishonuvchilar bor. I xuddi shunaqa oladi degan ishonuvchilar bor. Bu yerda ixtilof bo'lib debat paydo bo'ldi. Hozir ketyapti siz hayron qolasiz. İ bu debatte uyuşturucu gereğinden fikir kıyattı. Hayal etmiyor. Çünkü hammanın uzunu statement var. Yani yapıradığı anakası var. Bu statement'ı yani kuruş gereği. De onu asoslaş gereği. Sebabı hazır soru cevabı kıyattı ki Biden debat kılamıza mı diye soru var. Qo'shilasiz debatga chaqirsiz. Qo'shilaman, juda ham zo'r bo'lardi. Ya'ni boya hozir uzr gapingizni bo'ldim. Boya aytganimda mana raqobatning kuchini ko'rdingizmi? Mana o'sha debatga chorlaydiganlar ham yoki umuman debatga qatnashaman deganlar ham kim ular? O'zini ustida ishlaydiganlar. Agar o'zini kuchiga ishonmasa, debatga chorlamaydi yoki debatga qatnashmaydi. Mana sohani rivojlanishini qarang. Qachonki o'sha raqobat juda ham zo'r pikka chiqadigan bo'lsa, soha rivojlanadi. Men roziman misol uchun. Qisqa muddatda qanday qilib o'qitish bo'yicha ham debat bo'lsa farqi yo'q. 6 oyda IELTS olamiz. Biz qilib beramiz misol uchun 6 oyda IELTSdan 6, lekin 6 ni yuqorisini va'da bermayman. Yana chiqib olib, misol uchun 6.5 va'da beruvding, 7 va'da ber, unaqa emas. 6 maksimum. Bunga biz tayyormiz. Men IDP ni IELTS rahbari. Zo'r bo'ladi lekin. IDP IELTS rahbari sifatida neutralni bo'laman. Ya'ni chunki nega neutralni bo'laman? Yana boshqa sudyalarni ham chaqiramiz, chunki anaqa bo'lmasin, conflict of interest bo'lmasin deb. Lekin debat qildirish maqsadim bor. Nega? Sababi biz endi IELTS topshirishadi, bizda bollar topshiradi. Xuddi siz aytayotgandek, bizani yoshlarimizni maqsadi, umuman bizani ham hammamizni maqsadimiz o'quvchilarimiz katta balosin. Ya'ni darajam IDP IELTS rahbari bo'lsam ham, mening maqsadim bizani O'zbekiston aholisini o'rimini oldim 5.5 bo'lgan. Mana shu IDP IELTS kirib kelib 6 ga chiqdi. Undan ham yuqoriga olib chiqish maqsad. U ilm bilan bo'lish kerak. Yoki o'sha aytayotgan strategiya, shadowing strategiya nima bo'lishidan qat'iy nazar, bizani maqsadimiz shu bolalarimiz yuqori baho olsin. Yuqori grantlarga asosli bo'lsin va o'zining maqsadiga erishishda kelajakda ko'proq narsa olsin. Sababi bilamizki, siz ham biz ham bilamiz, internetdagi o'sha eng ko'p foizda hamma informatsiyalar, ya'ni ma'lumotlar ingliz tilida bo'lganligi sababli ingliz tilini bilish hozir birinchi qadam bo'lib qoldi. Daje kelajakda ilm o'rganishga ham yoki boshqa narsada ham sababi o'sha YouTube'ga kiriladimi yoki boshqa narsada kiriladimi, ingliz tilidagi ma'lumot juda ham kam. Xuddi mana infaktorni ham o'zbek tilida yuritilayotganining maqsadi o'zbekdagi kontentni ko'tarish bo'lgan. Chunki bizada o'sha kelolmaydiganlar bor, kelolmaydiganlar bor, kelolmaydiganlar internetga o'zbekcha yozib, kerakli informatsiyalarni hozir siz bilan suhbat qilamiz, bilamizki kelajakda qancha odam ko'radi buni. Qancha odam foydalanadi o'sha shadowing metodikasi qanaqa ekan yoki de mentalni arifmetika qanaqa ekan yoki nomikasi qanaqa ekan. Chunki o'sha mentalni arifmetika yoki o'sha mana hozir aytib yurgan bo'yicha Shohruh degan bolani chaqirganmiz, aynan u odam kitob yozgan. I ular jahon chempionatida qatnashib, ana udivitelni ludi deb ham chiqib, Moskvada chiqqan bolalar-da. Ular ham suhbat qilganimizda aytganlar, ya'ni foydali xuddi shunaqa narsaki, u yoningizda pistolet olib yurganga o'xshaysiz. Xohlagan payt ishlatishga imkoniyatingiz bo'ladi. Daje dars tayyorlayotganda ham yoki imtihon topshirayotganda ham aynan shu metodika sizga yodlab olishga yoki beradigan ilmni tezda sindirib olishga yordam beradi. U qanaqadir
anaqa emas, ana rocket science emas qilinadigan narsa. Uni qilish mumkin deyilyapti. Eng zo'r ketayotgani, siz ko'rmayapsiz, men ko'raman. Yoshlarimiz o'zligi savol berishyapti, o'zligi zashita qilishyapti, o'zligi fikr berishyapti. Taraflar bor, ya'ni ikkita taraf bor. Bir taraf aytayapti, yo'q, bu qiyin deyilyapti, bir taraf aytayapti, yo'q, bu oson deyilyapti. I bitta hozir talabamiz yozib qoldi. Davay unda debat qilamiz. Deyishdi. Shu savol bergan egasiga, savol bergan insonga hozir otlarini aytib o'taman. Otlari Abdulloh. Abdulloh savol berdilar. Abdulloh Sayfuddinov da debat qilamiz. Xudo xolisa hammasini asoslab bu yo'nalish bo'yicha kim yutib chiqishini ovozlar bo'yicha keyin debatdan keyin ko'ramiz.